Ishi nima, qanaqa? 400 ta non, to'rtta tandir nonni, uchta tandir non, ikkita somsa. Bilmayman. Bitta ikkita yedingmi? Orasini o'lchayaptingmi? Nimlisan o'zim? Qor video bor edi, olib berish kerak. Ha? Ishbala. Ustini yopmaysanmi endi, nima qopqonmi, nimadir qo'ymaysanmi? Hozir bitta reklama qilib yuboraylik, uka. Nimada borish kerak? O'zing bilasan, ana bu yoqqa o'tchi. Sal qo'lni dapskat qilmasdan O'tchi, gaplashaylik. Mamutga bitta reklama qilyapmiz, o'rtaga o'tyapmiz, давай. Так, shashka shahmat somsa yopdi. O'rtaga o'tib yuboraylik, o'rtaga. Mana shu yerda gaplashishim kerak. Uchta non. Xo'p, uchta. Assortimi yo ikki xilmi? Ikki xil Xudo bo'lyapti. xohlasa ikki xil. Go'shtligimiz yo'q. Ha. Yong'oq olmagiz, oddiy Ha, non. ha. Buni ustida somsa, buni ustida somsa, xudo xohlasa. Buni ustida Usta ochib ko'rsatmaysanmi? Shashka shahmat qilib yopib yuborganmiz, xudo Ish. xohlasa. Bo'ldi, Qanaqa, gap yo'q. bunaqami? Yo'q, mana. Tash. Bunaqami? Bo'ldi, mana shundan. Voy, tandir ichiga manti yopib qolibdi-yu, ko'ryapsizlarmi, mana manti. Elchinbey, san borasanmi? Elchinbek bo'laman. Qara.